Ashula ayt yoki limon yegan. A. Andijonlik. Andijonliklar chaqaloq. O. Onaginam senday yaqin ekan. B. Bir, ikki, uch, jonimda qolmadi kuch. 4, 5, 6, 7 kunga. K. Kapalak, kapalagim nima edi? X. Xayr maktabim, xayr sho'xligim. O. Oq atirgullar oppoq atir. Молодец. S. Serquyosh. T. Toshkent, Samarqand yo'li. G. Go'zalim. Nima edi? Bo'ldi, kech. Eslari kelmadi qaysi ashulalik. F. Hozir. Faqat sen. Men izlagan muhim. Q. Qoshqari qaram, qosh. Ana shu qolgan ashulam. U. Давай, давай, oxirigacha, oxirigacha, oxirigacha. R. Ra'no. Rayhon. Ay. Yi. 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 Bitta limon yemaganman. Ana. Z. Z. Limon yeb qo'ying. Bittada. Sh. Shahnozaxon keldilar. Shahnozaxon. Man bilmas ekanman, sizlar bilasizlar, kommentga yozib ketinglar. G'ani g'ildirani g'ildiratdi, g'ani g'ildirani g'ildiratdi. Limon choy ochib ko'raman, limon.